Assalomu alaykum birodarlar, musulmonlar, akaxonlarim va opaxonlarim, Alloh yo'lidagi. Mana shu ko'rib turganlaring tavof qiluvchilar bilan Zuyufur Rahman. Zuyufur Rahman degani Alloh taoloning mehmonlari. Va sizlarga ham Alloh taoloning mehmoni bo'lib shu Alloh taoloning baytiga kelishni nasib etsin. Biz 5000 kilometrdan kelamiz, 6000 kilometrdan kelamiz, mana shehlarga kelib to'g'ri ibodat qilib ketishimiz kerak. Bironta bid'at qilmasdan, xato ishlarni qilmay ketishlik nasib etsin hammaga. Lekin afsus, ko'p O'rta Osiyodan kelgan onaxonlarimiz, otaxonlarimiz xato ish qilib ketadi. O'shaning uchun hozir masalaga qanaqa xato ish qiladi, hozir masalaga ko'rsataman, lekin xafa bo'lishi yo'q. Bu haqiqat, haqiqatni aytish kerak. Inshaalloh bu rolikni ko'rganlar shaxa kelasizlar, inshaalloh. Men nima uchun rolik qilaman? Zavqlaring ochilsin, iymon ochilsin deyman. Pullaring bo'lsa, shaxa tezroq kelinglar, ota-onalaringni jo'natinglar. Bu yerga yetadigan joy yo'q. O'shaning uchun men videoni Alloh uchun shu ko'rsin, menga havas qilmanglar. Alloh taoloning baytiga kelishlikni havas qilinglar. Alloh taolo yetkazsin sizlarga. Amin ya robbil alamin. Hozir Allohning mehmonlari xato qiladigan narsalarni sizlarga aytaman. Alloh taolo bizga sog'liq berdi. Sog'liklaringni asraylar degan, o'zlaringni saqlaylar degan. Daje Masjidil Haramda ko'p joylarda arab tilida yozib qo'ygan, urdu tilida yozib qo'ygandi. Yozib qo'yganki, ey birodar, hoji, Allohning mehmoni o'zing salomatligingni o'zing saqlagin degan. Nimalardan o'zingni asragin degan? Hozir men sizlarga aytaman. Qaysi nimalardan? O'sha Ka'bani yonga yaqinroq boray. Mana. Subhanalloh. Mana shu Hajarul Aswadni o'paman dedi hamma. O'shanga yuragi slabiylar, kasal odamlar bu yerga kelib, bu farzga kirmaydi. Buni qaranglar odamlarda. Bitta o'paman deb sizlarni urishi mumkin yuraklaringa, yo'q ko'kraklaringa odamni mayib qiladi. O'shaning uchun mana ayollarni qaranglar. Bu sunnat bu. Bitta sunnatni o'paman deb odamlar bir-birini xafa qilish mumkin emas. Menda mana ayollar turibdi. Buni qaranglar. Bir xillar men 5000 kilometrdan kelaman deb, nahotki men jannatni toshini o'pib ketmayman deb o'zlarini hech qanday majburlab nima qilishadi, lekin buni qaranglar. Budega dubachi. Buni odamlar qaranglar. Bu mana shu xato. Buni qaranglar, bu xato. King yana qanaqa xatolari bor. O'shanaqa kelib qilmasin hoji onalar, hoji bobolar qilmanglar. Mana bu mana bu yerda mana xotinni qaranglar, jahilligini qaranglar. Mana bu qizil ro'molda turganlar, bular shayxlar. Buni qilish tanga mumkin, bu qilish mumkin emasa da'vat qilishadi. Duo qilgin deydi. Eshikka osilib yig'lamagin deydi. Mana bu xato ishlarni aytib turadi. Mana bular mana qarang, sarafanlarda kelib odamlar kelib materiallarini kelib so'kab ketishadi, tabarruk olay deb Ka'badan. Ko'p kishi hoji onalar, akaxonlarimiz Ka'baga yaqinroq kelaman deydi. Ka'bani ushlaylar, lekin tabarruk olish mumkin emas. Bir xillar kelib o'shaqa borsangiz shu joy namozim Ka'baga tegizirin deydi, boshimdagi ro'mollarni. Bular hammasi xato. Tavof qilish kerak. Men bu videoni valloh razim, bisan billah uchun sizlar uchun aytdim. Mana mashalloh. Haj paytida va Ramazon paytida odamlar juda ham ko'p bo'ladi. Tavof
birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi etajdan qilsam bo'ladi. Izdiham, odamni probkalari juda ham yomon. Assalomu alaykum. Har bir musulmonga shu yerga kelib, xato ibodat qilib, qilib qilmaslikka nasib etsin. Hech kim adashmasin va ota-onalaringa va sizlarga ham kelishiga nasib etsin. Alloh taoloning bayti, buni hurmat qilamiz va hurmat qilish kerak. Faqat tavof qilish mana shu Alloh taoloning baytiga yarashadi. Chunki buni biz Alloh taolo bizga farz qildi. Ibrohim alayhissalomga aytdi. Ibrohim alayhissalomni astag'fir kechirasizlar. Qur'onda kelganki, Ibrohim alayhissalom qurgan uyda mani uyim qilinglar, shirkxona qilmanglar, tavofxona qilinglar degan. O'shaning uchun faqat tavof qilish Alloh taoloning baytiga yarashadi. Bu bitta dalilki, Alloh taolo bor, yakka yagona. Bu katta bir ibodat. Masalan, biz namoz o'qisak, namozga 15 minut, 10 minut vaqt ketadi. Lekin tavofda bir xil paytlar yarim soat vaqt ketadi, bir xil paytlar bir soat vaqt ketadi. Bu ibodat. Albatta, bu yerda shak shubhasiz duo ijobat. Assalomu alaykum va rahmatulloh.